Şu kullarda yurtumuz hududlardagi pillani qabul qilish punktlarida xirmonlar kumush tolaga to'lgan. Mehnat samarasidan zavqlanayotgan bu insonlar har yili 3-4 mavsumda pilla boqib daromad olishadi. E'tiborli tomoni joriy yil 100 mingdan ortiq buxoroliklar pilla boqish bo'yicha doimiy va mavsumiy ishlarga yo'naltiriladi. Endi ayrim raqamlar haqida. O'tgan yili ilk mavsumda viloyatda 42036 quti ipak qurti parvarishlanib, 2400 tonnaga teng pilla yetkirilgan edi. Yilning bahorgi mavsumida bu raqam 2788 tonnaga yetkaziladi. Hosildorlikda yil sayin o'sish bor. Masalan, bir quti ipak qurtidan o'rtacha 65-70 kg xomashyo olinmoqda. Mas'ullarning bildirishicha, bu ko'rsatkich ayrim hududlarda 120 kg borib yetgan. Bir quti ipak qurti boqqan har bir xonadon kam deganda 2,5 million daromadga ega bo'ladi. Bu endi asosiy narsa 25 kunda hozirki bizni ipak qurti urug'larimiz ancha ixcham, oziqani ham kam talab qiladi. Oldin 1 tonna 200 kilo tut bargi talab qilgan bo'lsa, hozir 600-700 kilo bilan yetiladi. Undan tashqari pillasini ham salmog'i yuqori bo'ladi. Bu o'sha ipak qurti parvarish qiladigan xonadonlarning daromadini oshishiga, mehnatini, qo'l mehnatini yengillashishiga olib keladi. Pillachilikdagi bozorga xos bo'lgan andozalar. Hozirgi kecha kunduzda viloyatdagi ipak qurti boqilayotgan hududlar pillachilik klasterlari tarkibiga biriktirilgan bo'lib, shu orqali tarmoq bozor talabi asosida rivojlantirilmoqda. Natijada viloyatda mahsulot sifati va salmog'i yil sayin oshib borishi barobarida ipak qurti parvarish jarayonida tejamkor usullar amaliyotga keng tatbiq etilmoqda. Buni Buxoroning sohadagi eng ilg'or tumanlaridan biri Shofirkon misolida izohlaydigan bo'lsak, barcha pillakorlarimiz jamuljam bayramona kayfiyatda. Buning sababi bittaki yetiştirilgan hosilning chog'i juda baland. Mana hozir o'lchab qabul qilib olganimizda o'rtacha bitta zvenomizda bir qutidan 160 kg-gacha pilla yetiştirilgani ko'rinib qoldi. Bu esa albatta xalqimizning moddiy manfaatdorligi bilan bog'liq. 1 kg yetiştirilgan ortiqcha pilla uchun 40 ming so'mdan. Har bir kilogram tut uchun fermerlarimizga 5 ming so'mdan qo'shimcha haq berilib, mana deylik bitta fermerimiz Nosir Salimovich fermer xo'jaligida 7,5 million so'mgacha yetishtirgan bargi uchun xizmat haqqini o'zini qabul qilib oldi. O'tgan yilga nisbatan 630 ta yangi ish o'rni yaratildi. 2022 yilda 207 tonna pilla yetishtirgan bo'lsak, mana bu yilda 260 tonna shartnoma rejalari bor. Buni albatta 300 tonna qilib bajarish imkoniyatimiz mavjud. Tabir joiz bo'lsa, u yoki bu soha taraqqiyotida rag'bat va e'tiborning ahamiyati beqiyos. Masalan, yurtimizdagi qadimiy sohalardan biri bo'lgan pillachilikning davlatimiz tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanishi natijasida Shofirkonda bu borada rivojlanish jarayonlari kuzatilmoqda. Chunki bu pilla xomashyosini yetishtirishda aniq tizimni shakllantiryapti. Ayniqsa, pillachilarga qulay shart-sharoitlar yaratish muhimi, ular manfaatdorligini oshirish samaradorligi yuqori bo'lyapti. Manfaatdorlikka ko'p narsa bog'liq. Pillachilarning ish haqlari o'z vaqtida berilayotgan ipak qurti boquvchi kasana sanachilar soni yil sayin oshib borishiga xizmat qilmoqda. Alisherda bo'yicha 280 qutda shartnoma tuzilganida bu yil 200% qilib planni bajaramiz. 177 zvena ish bilan ta'minlandi. 14 gektar yangidan ajratilgan plantatsiya ajratildi. Men ham bu yil ipak qurti boqib o'z atrofimdagi ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlab o'zimga berkitilgan rejamni ortig'i bilan bajardim. Yana ortiqchasiga pul oldik. Ana prezidentimizga rahmat. Avvalgi sharoitdan ancha sharoitimiz yaxshi. Avval bir marta boqlaydi. Hozir 3 marta, 4 marta boqilyapti. Ana shuni orqasidan daromad qilib, orzu havaslarimizni qilyapmiz. Barcha hududlar qatori Shofirkonda ham pillachilik yetakchi sohalardan biriga aylanib borayotganligi natijasida ikkita muhim masala hal qilinyapti. Birinchidan, pilla xomashyosi eksporti yildan yilga oshirilayotgan bo'lsa, ikkinchidan, bandlik muammolari bartaraf etilyapti. Bu esa xalqimiz farovonligini yaxshilashga ham zamin yaratmoqda. 15-20 yil oldin pillachilikka butunlay e'tibor kamayib qolgan edi. Pillachilik shu 7 xazinani biri deyilsa ham, o'sha vaqtlarda pillachilikdan daromad pasayib ketdi. Pillaning narxi tushib ketdi. Mana oxirgi yillarda pilladan manfaatdorlik oshib ketdi. Ertaga nafaqaga chiqish vaqtida bu juda xalqimiz uchun manfaatli ish bo'ldi. Natijada hozir pillachilarimiz man olaman deb navbatga turadi hozir. Man pillani olaman, man pilla boqaman deb. Chunki uni manfaatdorligi yaxshi bo'ldi. Buni ustiga pillaning narxi yildan yilga oshib boryapti. Bu degani xalqimizni daromadi oshib boryapti. Xalqimiz pillani ketidan to'y qilyapti, imorat qilyapti, farzand
larını vakte yaptı. Mana şu yakşı işlege topkan daromadını sarplaya. Ma'lumki, prezidentimizning 2018-yil 4-dekabrdagi respublikada pillachilik tarmog'ini jadal rivojlantirishni qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi hamda 2021-yil 17-yanvardagi pillachilik tarmog'ida ipak qurti ozuqa bazasini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlari sohani tubdan taraqqiy ettirish va unga har tomonlama zamonaviy ilg'or texnologiyalar asosida yondashish borasidagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqdi. Masalan, ipak qurtining asosiy ozuqa bazasi hisoblangan tut barglarining serhosil navlarini ko'paytirishdagi keng ko'lamdagi sa'y-harakatlar o'z samarasini ko'rsatmoqda. Yana bir narsa pillachilikda haqiqatan ham mana shu men aytgan yillarda pillaning ozuqa bazasini yaratishga e'tibor susayib ketdi. Chunki undan olinadigan daromad qolmadi. Plantatsiyalari bor dehqonlar tutni yetishtiradi, uni yuqori narxga sotolmaydi yoki umuman unga haq to'lanmaydi. Bu degani unga e'tiborsiz bo'ladi. Natijada pilla plantatsiyalari siyraklashib ketdi. Mana oxirgi yillarda tutchilikni rivojlantirishga, tut plantatsiyalarini tashkil qilishga ham juda katta e'tibor berildi. Hozir tut plantatsiyasi egasi tutni, tut bargini o'lchab sotayapti. Keyin innovatsion yondashuvlar bo'layapti. Masalan, ularning orasini qisqartirish, hosildorligini oshirish uchun. Chindan ham ipak qurti boqish masalaning birinchi tomoni. So'nggi yillarda mamlakatimizda sohaga qaratilayotgan e'tibor natijasida tut plantatsiyalarining ham holati yaxshilandi. Bu o'z navbatida qo'shimcha ishchi o'rni yaratilishiga, yuzlab oilalarning aniq daromad manbayiga ega bo'lishlariga ham imkon yaratdi. Bu orqali joriy yilning o'zida 4920 nafar romitaliklarning ham pillachilik tarmog'i orqali bandligi ta'minlandi. Mana shu ko'rib turgan yer maydonimiz 6 gektardan iborat. Mana shu 6 gektar yerni 30 ta xo'jalikka bo'ltib berganmiz. Ular birinchidan ana ichini qator oralarini sabzavot ekkan, arpa ekkan, bug'doy ekkan. Bundan xo'jalikka hammasi yaxshi daromad qiladi. Plantatsiyaning holatini ham ko'rib turibmiz, ana juda ham bir yaxshi. Oldingi yillar qarovsiz bo'lib qolib ketgan edi. Buxoro viloyatidagi klasterlar pilla yetishtiruvchilarga zarur sharoit yaratib berilayotgani ularning moddiy manfaatdorligida namoyon bo'lyapti. E'tibor kuchaytirilgani samara bermoqda. Xususan, har quti uchun 500 ming so'mdan viloyatda umumiy qiymati 22 milliard 94 million so'm avans, ya'ni bo'nak puli kasanachi oilaviy zvenolarga yetkazilgan bo'lsa, joriy yilda bu borada amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar salmog'i o'tgan yilgidan ham ortiq bo'ldi. Ahamiyatlisi, joriy mavsumda ham qishloq aholisini, ayniqsa temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni ish bilan ta'minlash va ularning daromadini oshirish uchun bir qutidan ipak qurti urug'ini tarqatish choralari ko'rildi. Joriy yil erta bahoridan tumanlar hamda ularga biriktirilgan buyurtmachi tashkilotlar tomonidan joylardagi laboratoriyalarda jami 46467 quti ipak qurti jonlantirilib, fermer xo'jaliklari va oilaviy zvenolarga tarqatilgan bo'lsa, shundan aynan bahor mavsumida 37174 quti ipak qurtini parvarishlash va provardida bundan 2230 tonnadan oshirib, kumush tola xirmonlarini bunyod etish maqsad qilingan. Mana men 15 yildan beri pilla qurti bol olib boqib kelyapman o'g'illarim bilan, kelinlarim bilan birgalikda. Bundan oldin bunday sharoitlar yo'q edi. Bunday rashillarimiz eski hollarda edi. Hozir zamonaviy uskunalar, hamma narsalar yetarli. Rejalarni a'lo darajada bajarib, rejalardan tashqari siyosi bilan 80 kilo bir karobkasidan 90 kilodan pilla terib topshiryapmiz. Bu yil nasib bo'lsa o'ylagan rejalarimiz juda ham katta, bir 400-450 kilo topshiramiz deb o'tiramiz. Prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar yaratib berilgan. Xudoga shukr. Hammasi mana yangi pilla rayshirlarimiz qurildi. O'zgarishlarimiz juda ham katta. Mana yoshlarga ajratib qo'yilgan mana 1 yil pilla boqqanga 1 yil staj deydi. 1 yildan staj olyapti. Mana 2 ta o'g'lim, 2 ta kelinim shulardan manfaatlanib o'tiribdi. Yana bir ma'lumot, pillakorlarning ikkinchi mavsumi, ya'ni yoz va kuz oylariga borib fermer xo'jaliklari va kasanachi xo'jaliklari tomonidan yana 9293 quti ipak qurti parvarishlanadi va davlat xirmoniga qo'shimcha 558 tonnadan oshirib, kumush tola sotish bo'yicha puxta tayyorgarlik olib borilmoqda. Bunga kelib salohiyatiga ko'ra tarmoqda yirik ishlab chiqaruvchilardan sanalgan G'ijduvon ipak tola mas'uliyat cheklangan jamiyatda joriy yil jami 12459 quti ipak qurti parvarishlash va yakunda bundan 750 tonna yuqori sifatli sanoat xomashyosini qayta ishlashga qabul qilish rejalashtirilgan. Bunday korxonalarni qurib bergan yurtboshimizga mingdan ming rahmat. Chunki 25 mingta aholini
mavsumiy iş bilan 150 dan ortiq ishchilarni fabrikada ish bilan ta'minlay olmaymiz. Mana yurtboshimizning 2017 yil 29 martda 2856 sonli qarorlarga asosan faktchilikka, pillachilikka katta e'tibor berilmoqda. Mana bu yil shu tumanimiz bo'yicha 8793 quti ipak qurti 507 tunda planlashtirilgan 3,5 mingta kasanachi zamindorlarga tarqatib berilgan. Shu pillamizdan keladigan birinchi hosilimizdan keladigan daromadlar barmi hammasi xalqimizda yaxshi kun to'y marosimlarga ketmoqda. G'ijduvon tumanining 13 ta hududidagi jami 28 ta inkubatoriyada Xitoy Saranaviga mansub 7000 quti ipak qurti jonlantirilgan bo'lsa, 1 va 2 mavsum, ya'ni joriy yil 1 yilda 220 ta fermer xo'jaligi va undagi 3183 ta oilaviy zveno faoliyati agrotexnik talablar asosida tashkillashtirildi. Dastlabki mavsumda ko'zlangan yalpi hosilning 80%, ya'ni davlat shartnomasi asosida belgilangan 421 tonna o'rniga 473 tonna kumush tola yetishtirish maqsad qilingan. Chet ellik eksportyorlar birinchi navbatda sifatga e'tibor qiladi. Men o'zim ish boshlaganimda oldimga maqsad qilib qo'ygandim, eng yaxshi sifatli mahsulot ishlab chiqarib brend bo'laman deb. Xudoga shukr shu niyatimga yetganman. Shu kecha kunduzda Janubiy Koreya davlati bilan, Vietnam davlati bilan, Hindiston hamda Eron davlatlari bilan doimiy shartnomalar mavjud. Ular ipagimizni doimiy xaridorlari. Ishlab chiqargan ipaklarimizning sifati yaxshi bo'lganligi uchun ular doimiy biz bilan aloqada. Doimiy xaridorlarimiz o'shalar bilan hisoblanadi. Keyingi yillarda mana prezidentimizni ipakchilikka, pillachilikka e'tiborlari tufayli yangi tuzorlar barpo qilish uchun yer ajratilyapti. Mana shuning hisobidan yangi har yili tuzorlar paydo bo'ldi. Mana bu yil 22 yil kuzi va 23 yil bahorida Vobkent tumanini o'zida 11,5 gektar yangi tuzor serhosil oziqa bazasi yuqori bo'lgan yangi tuzorlar barpo etdik. Albatta bu kelgusida pillachilikning yana rivojlanishiga asos bo'ladi. Ayni paytda barcha tuman pillaxonalarida gavjum manzaraga guvoh bo'lish mumkin. Zero joriy yil pillachilik mavsumida viloyatda faoliyat yuritayotgan kumush tola yetishtiruvchi xo'jaliklar bilan birga qayta ishlovchi korxonalarda bandligi ta'minlanadigan ishchi xizmatchilar soni doimiy tartibda qariyb 5400 nafarni tashkil etayotgan bo'lsa, mavsumiy 107 ming nafardan kam bo'lmasligi ham tarmoq rivojiga qaratilayotgan e'tibor va moddiy rag'batning natijasidir.